Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva buqa ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 24-mart bugun. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidamiz, Kalleli mahallasida. Bugungi desyonkamizda dehqon akamizda 3 tonna sotiladigan yemlashga tayyor, yoshiga yetgan bular ha, yetib qoldi ha. Yoshiga yetib qolgan Gereford novosa 3 tonna. O bittasi ujar shoqli qilyapti. Bitta joyda turib ancha diq bo'lib qolibdi jonolar. Shularni sizlarga syomka qilib yoritib beramiz. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga har doim birinchilardan bo'lib yetib boradi. Qani bo'lsa syomkamizni boshladik. Mana hurmatli obunachilar, syomkamizni boshladik. 3 dona. Trevazni necha kilo? 300 kilo kelami? 300 kilo. Ha? 300 kilo atrofida. Bo'ylari o'sha 1-20 ga shular atrofidagi. Balandlikdagi novoslar, yoshiga yetib qolgan 300 kilo tri vazndagi novoslar. Ular qanaqa oyog'iga berasizmi, tarozigami? Kiloga, olasan oyog'iga. Kiloga qanchadan qo'yib berasiz? 40 mingcha yo'li bor. 40 mingdan kami bor. Ha, kelishilarni, ha? Bitta ocha uchalasini yo'lda qilib berasiz-da, ha? Yo'lda qilib beraman. Oyog'iga qanchadan deyapsiz? Oyog'iga maykuni 11 dan, narigi 12 kam. Qaysi kilosini 11 dan? Ha, shoqlilardan. Shoqlilardan 11 milliondan kami bor. 11 million so'mdan kam bor ekanmi? Qoqi bor ekan, mana u bilan buni shoqi bor ekan. Buni o'zi to'qoldi 12. Kam bor. Taroziga 40 million so'mdan kam bor ekan. Bular emlamalari bo'lganmi? Yeb ichishiga garantiya berasiz. Ha? Sinab ko'rib olishaveradi, ha? Pulidan 1-2 million olib qo'yib, sinab ham ko'rib olishaveradi, ha? Mana. Dehqon akamizdan olib sotarmiz, telefon qilib bog'lanib kelasizlar mana. Dastlabki qanaqa mabodo sa texnika bormi yetkazib beradigan? Topiladi, ha? Qo'ni qo'shnilarda bor, ha, xudo xolasa. Texnikalar bor, dastlabki qilib berishadi. Mollarimiz ham bular nima yeb turibdi hozir? Yem yega yo'q, bular yeyaptimi? Jichcha yeb turadi. Jichcha yeydi, ha? Silosiydimi hozir bular? Silosiydi. Bitiga, yashiriga, qorason hammasiga qo'l qilishibdi. Mollarimiz o'ta baqvo degan, oyoqlari ham yo'g'on-yo'g'on ekan, mana qarang jonivorlar. Yoshiga yetgan o'sha 12 oylik novvos buzoqchilar mana. Telefon nomeringiz necha ekan? 91lik. 91lik. 131. 131. 66. 66. 11. 66 11. Mana shunisi boshqa joyga. Erta ham nagilar qarang, sal tulashdi ham boshlab yuboribdi bunisi, ha? Hamma tulashdi boshladi. Bo'yinlari to'lib qopdi jonivor mana. 300 kilo atrofida. Endi Alloh xolam 1-2 kilogram aqa-baqa bo'lishi mumkin. Endi prebizitilni shunaqa 300 kilo atrofidagi tri vazndagi Gereford novosilar mana. Buni o'zingiz bozordan olganmisiz yo olganmisiz birinchi joydan aka? Buni olib keltirganmiz. Olib keltirgansiz. Zo'r. Uchalasi ham yeyishi zo'r, ha, xudo xolasa. Yebichiga ham yo'qi garantiyasi bor ekan. Nomerni ayting. 91lik. 131. 66. 11. Telefon qilib olasiz. Sallohiga ham qo'yib qo'yamiz. Novosilarga gap yo'q buni. Hammasi sog'lom, tetik. Eng asosisi ishonarli dehqon akamizdan ishqibozlari bo'lsa telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, hurmatli obunachilar. Shuni mening syomkamizni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilinglar. Boshqa chorva guruhlariga iltimos, videomizni tarqatishda yordam berib, podlisa qilib turasizlar. Sog' bo'linglar.